Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Agar sizlar Temur брат ga подписка bo'lgan bo'lsanglar va homiylarimga подписка bo'lgan bo'lsanglar, 10 million, oxirgi 10 ta videoning bittasiga like bosgan bo'lsanglar, 1 million beramiz. Yo'qmi? Temur брат ga подписка bo'lib qo'ying Instagramdan, xo'p? Joning sog' bo'lsin. Qani, подписка bo'lganmisiz? Do'stlar, qaranglar, shu imkoniyat albatta sizlarda bor. Qani, siz ko'ringchi, agar Temur брат ga подписка bo'lgan bo'lsangiz, bering. Internetim qo'shdim. Agar siz подписка bo'lib, oxirgi 10 ta videoning bittasiga like bosgan bo'lsangiz, 1 million beramiz sizga ham. Bering. Tekshirsam bo'ladimi? Mayli. O'zim uyda o'tirib olib havas qilardim, shunaqa bizlarga ham chiqarmikan? Yo'q, agar mana like bosgan bo'lsangiz, 1 million berib ketaman. Agar homiylarimga подписка bosgan bo'lsangiz, mana shu 10 million sizga bo'la qolsin, mayli. Bunday qiling, ko'rsating, lekin men bosganman-da. Bo'ldi, hozir ko'ramiz. Temur chiqdi, lekin rosta kasm chiqdi. Ginat degan. Bosganman. Ha, подписка bosgansiz, Подписка qarang. bosganman. Oxirgi 10 ta videodan bittasiga like bosgan bo'lsangiz, Like 1 million. bosganman. Bo'ldi. Qani? Toza bilaman-da. Lekin Bosganman. qarang, 1, qarang mana 1, 2, 3, Oxirgisini 4, ko'ring. 5, 6, 7, 8, Voy, 9, 83 mingtalab like, 9, 10. Opajonim, bosganman deganingizga man kelman. Mayli, xo'p, like mayli, hech narsa emas. Agar homiylarimga подписка bosgan Birinchi bo'lsangiz, homiylaringiz- 10 million, mana 20 ta homiyim bor atiga. A, birortasiga like bosilmagan, shartlar bajarilmagan. Joningiz sog' bo'lsin, charchab. Agar ko'rdingizmi, mana gapingizni hurmat qilib kelib, bosganingizda berarmidi? Joningiz sog' bo'lsin. Do'stlar, qaranglar, mana onamiz ham подписка bosmagan. Do'stlar, imkoniyat hammada bor do'stlar. Kim ishtirokchi bo'lishini bilib bo'lmaydi. Men 12 ta viloyat hammasiga boraman do'stlar. Sizlar shu ko'rib turgan videolarga like bosinglar va homiylarimizga подписка bosib qo'ysanglar, keyingi ishtirokchi albatta sizlar bo'lasizlar do'stlar. Go!